Mana bu bizi balıkçılık ilmi tatbikat institutumuzun aşyotura xonası. Bu da asosan aşyoturaning ona balıkları boqiladi. Bütün mavsum davomida bulardan ikra olamiz, zichinka chiqaramiz. Bu yil mana birinchi yil shu ishni qildik. Shu yerda asosan 400 tona balığımız var. Mana bu aşyotura balığımız 7 yil 8 yilda cinsiy voyaga yetadi. Mana bu hozir bir 7-8 kilolik aşyoturamiz. Bu yil ikra oldik shundan. Chavoq. Biz şu uzuvi xonada aylanma suv havzasi 7 ta basseyndan iborat. Bitta asosan issiqsevar baliqlar boqiladi. Afrika laqqasi, bitta tilapiya bor. Bu suvlar o'ziga o'zi aylantirib, suvni isitib, temperaturani ko'taradi. Sovuq paytida temperaturalar 25-28 ushlaydi. Bu yerda filtrimiz bor, o'ziga o'zi aylantirib, filtr tozalab, kislorodga boyitib, bularga qaytarib suvni yana quyadi. Bu yil asyotirdan qora ikra oldik, shundan lichinka chiqardik. Bu yil birinchi marta shunaqa bo'ldi. Bu akvaryum xonamiz. Bu yerda asosan dekorativni baliqlar yetishtiramiz. Hatto afrikanskiy laqqalar bor. Ular 2 oylik, 3 oylik laqqalar. Riutin baliqlari boqiladi. Shu baliqlarni lichinkalari boqiladi. Abagrivatillar kislorod bilan boyitamiz. Artemiyalar bilan oziqlantiramiz. Asyotra baliqlarimiz bor. Bularni har xil mikrobiotiklar beryapmiz, dorilar beryapmiz. Shularni eksperiment uchun boqyapmiz.